Anaqa, voy voy, video yoqilib ketdi, voy. Anaqa bolam bog'chadan oldinglarmi, yo'qmi demoqchi edim. Man orqada Amir soyam уже ko'rinib ketdi mana videoda. Qanaqa qilsam bo'ladi endi? Mundoqroq o'tib olsammikan, qanaqa qilay ekan? Voy voy, kanatam ko'rinib ketdi, qattaligim bilinib qoldiyu endi. Anaqa qilib, va Instagramga ham qo'yilib ketadimi? Man qarang, man Instagramga ham qo'yilib ketyapti. Qandoq qilsam bo'ladi? Ertalab kelganimiz bo'yicha mana yuribmiz, шведский stol, boshqa hamma narsalarni videosini ham ololmadik. Mana ko'rinmayapti ham sizlarga. Qandoq qilsam bo'ladi? Biz mana turibmiz, лежак lar uchib, mana boshqa mana bunaqalarni qo'ndirib, mana qo'yilib ketdi. Mana storyga ham, Instagram storiyasiga ush qo'yilib ketdi. Ichi yonib kuysin qoni qo'shilmagan qarindoshlarim. Nima qilsanglar qilinglar, man baribir bordim.